Ben 3 gün keçte Gulcu'ya geldim. Gulcu'da ben hazır. 4. yanın 20'si qaytdım. Ma'lum bir ciddi bir iş çıkıp şu için bir jayına geldim. Müşterim to'g'rilab pek çok savollarni so'rab dikansizlar, ahvollarini so'rab dikansizlar. Men tez vaqtda javob berolmay qoldim. Ma'zur o'pingda men tez aniq deb ketmayman. Ahvol yaxshi herhalde. Men uning uchun ayni qayta bir soping ishlab sizlarga tushuntirib qo'ymashim mumkin. Sopinaymisan ahvolni. Hozir men mazopinga bunda bir maqsadda ishlab chiqib qoldim. Shu ko'lli tarafdan ko'lliniki bek yaxshi qo'shib, ko'llini odamlari bek yaxshi. Ko'llidan bag'ri yumshoq odamlar bor, ham puldor odamlar bek chiq. Shu ko'lli tarafdagi qarindoshlarga, ko'lli tarafdagi Vanxon do'stlarga fenshan qilib aytib qo'yamizlar. Chunki ko'llida bir qarindoshimiz bor, bir ayol kishi, yo'ldoshi yo'q. Kichikina uyda 60 necha sargardan mushun beqiyotdi. 60 necha mushni ash qizil ash uyda beqiyib o'zi 4 yer ishlayotdi. 4 yerning tozlig'ini qilyotdi. Yili aya yugurib, yili miya yugurib shu 4 yer ishlab 4 yerdan topgan pulni o'zi bital gansar kiymayotdi, o'zi bital oyoq kiymayotdi. Ash buni hammasiga sargardan mushlarni davoltishga, yemxonachga ishlatadi. Qiyinchiligi haqiqatan bek og'ir. Mana men to'liq aniq bilaman. Bu yerda hamman to'liq aniq deb ketishning menimcha tazojit yo'q. Bek bilganlar bo'lsa, men ma'lumotni qilsanglar, men shu xonimniki telefon nomerini, undidarlarni avatib bersam bo'ladi. Undidarlarni bola undidarga qilsanglar bo'ladi. Shu boyda kambag'alning haqqi bor. Yordamning cho'ng kichik yo'q. 100 qo'y chiq emas, 1 qo'y oz emas. Siz kelib menga yordam qilsangiz, ma'lum bir kunlardan mendan sizga yendishni atayin. Lekin boshqalardan cho'qim shu yordamning badali keladi. Ash xonimga azroqdan yordam qilib qo'yinglarmish. Ko'ldidagi vanxonlar yo'q narsalarga e'longa chiqib olmay, ash xonimning uyini berib bir ziyorat qilib qo'yinglar. Yiqiya bo'lsa men baratdim. Meni hozir uyga borgan sharoitim yo'q. Ni vanxonlar bor ko'ldida. Ashlar berib bir ziyorat qilinglar, bir iltijosini, u xonimning iltijosini emas, shu tilsiz bechora narsida hayvonlarning iltijosini men xalqqa yetkazib qo'yinglar. Bosh xalqning bergan bir qo'y yordami, 2 qo'y yordami bilan shularning hayot qutlib qilish mumkin. Mening iltijorim mavslarga. Shunga mush aytib qo'yinglar ashlarga, ash xonimning undidarini, telefon nomerini so'raydiganlar bo'lsa, masajin qilsanglar. Ash xonimning telefon nomerini undidarni so'raydiganlar bo'lsanglar, men sizga avatib bermay, yordam qilinglar, o'tinib qolaylar shular hozirroq. Ash bolalarga yordam qilinglar, 160 necha bani qutuldirib olaylik. Hozir bir mushni ahvol yaxshi emasga doktorxonaga ipmangdi. Keyin qanday bo'ladi? Agar ash bir vabodan tarqalib ketib qolsa, uydagi mushlar qirilib ketadi. Shunga baldir oldin olaylik qarindoshlar. Mening sizlarga iltimosim, iltijoyim.